Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube ishxonalari, Chinozli obunachilar. Bugun 2026-yil 18-iyul haftani shanba kuni Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Yangiyo'l kelib chiqayotgan mollari narxi qanday birgalikda. Aka, ona bola qancha bo'ldi? 26 ketdi mana. Bolasi urg'ochi. Aka, qancha bo'ldi sigir? 16 million. 16 ekan, 16 million barakasini bersin. Aka, bu yirik buqa qancha bo'ldi yirik buqa? Ha, ikkita orqa, ikkita kichkinamiz 37. Barakasi ber, zo'r olsiz aka, 37 mana. Do'stim, qo'chqor qancha bo'ldi qo'chqor? Zo'r olibsiz lekin. Aka, buqa qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. 23, barakasi zo'r aka, mana 23. Ona bola tog'a, ona bola qancha bo'ldi tog'a? 27. Ona bola 27 mana. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, Xormay aka, yaxshimisiz? Kayfiyat yaxshi. To'yga bormaysizmi bugun? Boshqa, to'yga boramiz. Xudo xolasa. Aka, qancha bo'ldi buqacha? 20 million, shved ketdi 20 million. Ja o'tib o'tib. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, hormanglar. Qo'chqorlar qancha bo'ldi akalar? 47 zo'r olibsiz aka, barakasini bersin. 4 million 700 mingdan 5 boshmi aka? O jonivorlar qarang, chiroyliligini, barakasini bersin. Ya hormanglar, yirik bu qancha bo'ldi jiyan? Bu bola olib chiqib beradigan bola kamida 30 tepasi bo'lsa kerak bu. Mana. Katta buqa ekan. 500 kilo atrofida. Do'stim, qancha bo'ldi xuloji? 10 million mana, 10 millionga xulojiga ketyapti. 8-9 oylik atrofida. Assalomu alaykum aka. Aka, qancha bo'ldi sigir? Qancha bo'ldi? Olib chiqib beradigan bolalar bular. Mayli. 16 million mana akalar, 16 million. Buqacha. Harakatini bersin. Aka, assalomu alaykum. Aka, qancha bo'ldi? 28 million simental, gibrid simental. Aka, tarozi qo'yildimi? Nechaga chiqdi? 423 kilo. Barakasini bersin. Hormanglar, assalomu alaykum. Aka, qancha bo'ldi? 18,5 ikkalasi. Zo'r olibsiz. Urg'ochi ikkalasi ham. Aka, lekin zo'rini olibsiz mana. Barakasini bersin. Sog'lom qo'ylar. Assalomu alaykum, Hormang aka. 19 bara buqoz, bo'g'ozmi? 5 oylik bo'g'oz 19 ana. Barakasini bersin. Ana. Shavkat aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi akajonim? 94, 3 ta qo'chqormi bir joyda. Barakasini bersin ana. Mana akalar, savdo bunaqa bo'ladi. 50 kilo, 55 kilo qo'chqorlar 94 ga ketdi. Aka, hormang, qancha bo'ldi aka buqa? 15 dan qaytdi buqamiz. Bir yasharli buqa qaytdi. Assalomu alaykum, hormang aka. Aka, sigir qancha ona bola? Akalar, original ketdi 44 ga, zo'ri ketdi. 44 millionga ashurolisi ketdi-yu, xudo xohlasa. Qancha bo'ldi aka bu? 13 million. 13 million xunojon. Aka, buqalar qanchadan bo'ldi buqalar? So'rga sog' bo'ling. 17 dan, 17 dan, 15 dan deyishdi. Mana 15 dan ketdi adashmasam. Assalomu alaykum, hormang do'stim. Qancha bo'ldi sigir? 12 million 150 ming so'm. Do'stim, buqa qancha bo'ldi? O simental gibrid 24. Mana. Молодец. Ketyapti. 12 million 150. Hormanglar, assalomu alaykum. Bu bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir u mancha. Qo'l ajratilgan. Qancha bo'ldi bu sigir? Aka, buqa qancha bo'ldi? O'zi 600 ga buqa ketdi, 700 kilo. Katta. Bir xil so'raymiz, olib chiqib beradi bir xil. 12 million. 12 yarimdan. Aka, qancha bo'ldi do'stim? 14 million, zo'r novslik. 14 million, 3 ta 1. Uchtasi ketdi 14. Aka, qancha bo'ldi bu? Aytyaptimi, deymanda. 70 millionga baraka, 11 ming, 11 million ikkalasi bir joyda. 11 million bo'ldi ikkalasi bir joyda. Barakasini bersin. Salom. Aka, toy qancha bo'ldi toy, ey do'stim? Toy ketdi, lekin olib chiqib beradigan bo'ldilar bular. Do'stim, qancha bo'ldi bu buqa? 23,5 million mana akalar. Barakasini bersin. O'zi jaydari. 23,5 million. 11 million qo'shalik ketyapti. Rahmat, rahmat. Aka, qancha bo'ldi buqa? Do'stim, qancha bo'ldi? 26 million. Aka, qancha bo'ldi sigir? Qaytibdi. Qancha bo'ldi aka buqa? 21 million mana barakasini bersin. Gap bo'ldi. Aka, qancha bo'ldi ona bola? 32,5 million mana ona bola ketyapti. Ona bola. Barakasini bersin, Xudo xohlasa. 32,5 million. Baraka zo'r. Assalomu alaykum, homiylar. Qo'zi qancha bo'ldi aka? 37. Zo'r, 3700. Mana. Qo'chqora? Boqishga. Barakasini bersin. Hormay aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi aka? Qo'y urg'och ekan a? Ona qo'y 3 million. Mana. Barakasini beraversin. Do'stim, qancha bo'ldi? Monojin 10,5 million. To'ya, to'g'ri 5 oylik. Barakasini. Qancha bo'ldi sog'liq aka? Ey aka, sog'liq qancha bo'ldi? Zo'r aka, barakasini. Rembortlarni qo'ying. Ha, barakasini. Rembortni qo'ying. Mana. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka, sigir qancha bo'ldi? Ona bola qancha bo'ldi? Ona bola, ona. Aka, ona bola qancha bo'ldi ki, ona bola, aka? 30 million. Zo'r, baraka. Ona bola qancha bo'ldi aka? 34, haligi birinchisi 34,5, ikkinchi birinchi qorasi 30 million. Barakasini bersin. Oy qanday chiqdi puliga? Ona bolalar qanchalar bo'ldi ona bola Ravshan? Ey Ravshanboy. Qaytdi ana, qaytdi, oltidan qaytdi. Ana Qo'shqonlar qo'chqorlar. Ana nima edi? 36 shunaqa edi. Ana qo'y 7,5 dan qaytdi. Bolasi erkak emas. Charchamaydi. Omad, kuninglar xayrli bo'lsin. Aka, qancha bo'ldi qo'y? Qaytdi. Qanchadan qaytdi? 68, 6.8 dan qaytdi ona bola. 5,5 bermaysizmi? Asab buzadi bechoralar. Ey jiyan. 36 million. Kamida 470 kilo, ko'p bor, 450 470 kilo. Ayni be. Hormanglar, assalomu alaykum. Aka, qancha bo'ldi qo'zi? 38. 38. Qo'chqormi? Barakasini bersin. Mana zo'r qo'chqor ekan, ha? Shunaqa 50 ta bo'lsa aka. Ha, maza qilib boqasan-da. Ketdi qo'chqorlar, mana u ketyapti. Assalomu alaykum aka, qancha bo'ldi bu? 40. 64 dan 40 millionga aylandi buqamiz. 700 kilo bor kamida. 650 kilo chiqadi. Murod, men aytaman-da.